Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum aziz abunachilarim. Barchangizga Alloh salomat salomatligi bo'lsin. Bugun sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabbar. Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahri. 29 mart sanasi. Hozir Yo'ldosh ko'chasi. Tibbiyot markazi. Mana bu ikki tashqi zdaniya poliklinikaning boshidagi Abhamjon milliy taomlar oshxonasining yangi zdaniyasi. Markaziy dorixona Bulung'ur tumani Bulung'ur shahrining eng katta aptekasi markaziy dorixona.